mesela biz kiyganimizga juda ham pushaymon bo'ldik. Juda ham pushaymon bo'ldik. Chunki bolalarimiz ham tinchgina maktabga o'qib yurganida, Turkiya davlatida xo'jayinim ham tinchgina ishlab yurganidilar. Hozir bu yerga kelganimizdan keyin juda ham ko'p bizaga tashvish tug'ildi. Hozir turmush o'rtog'imni konstitutsion tuzumga qarshi chiqqanlik ayblovlari bilan ayblashyapti. Davlat taqiqlab qo'ygan o'sha tashkilotlarga, o'sha guruhlarga a'zo degan ayblovlar bilan ayblashyapti turmush o'rtog'imni. Yo'q, turmush o'rtog'im faqatgina namoz o'qiganlar, boshqa hech qanday bunaqa jamoatlarga ham bunaqa narsalar haqida hatto tushunchalari bo'lmagan, ham qiziq ham ko'rmaganlar. Bu ishlar hammasi soxta, bo'hton, faqatgina to'qilgan doston, boshqa hech nima emas. Turmush o'rtog'im chiqib ketgan vaqtlarda qamalgan mahbuslarga bosim o'tkazib, ularni urib, ularga tok ulab, ularga mana shu bosim ostida turmush o'rtog'imga qarshi mana shu ko'rsatmalarni olishgan. 2009 yil turmush o'rtog'im O'zbekistondan Rossiya Federatsiyasiga chiqib ketgan vaqtlarida qamalgan mana shu kishilardan olishgan. Sudda hozir guvohlar bu narsani aslida hech qanday bu narsalar asossiz, ularni urib, o'sha bosim ostida tok ulab, azob berib, majburan yozdirib olingan ekanligini hamma guvohlar sudda aytyapti. Dini oqim bo'yicha bizani 2014 yil sudlab, Umir Sadir, Rahim Duravshan, anshilarga qarshi guvohlik dalili asosida bizga tuhmat qilib qo'ydirdi. Umir Sadir kelganlaridan keyin bularga yana qarshi ish ochibdi bular. Qarshi guvohlik berasan deb chaqirib, bizlar qachang tinch yashaymiz. Bularga tuhmat qilishdan charchadik bizlar. Sudya bu narsani faqat bitta narsani ushlab olib, san nima uchun ilgari san bu narsaga ko'rsatma, ya'ni qarshi ko'rsatma bergansan, hozir nimaga senga bosim bo'lmasa ham qarshi ko'rsatma berding degan narsadan tashqariga o'tolgani yo'q, chunki ilgari shu darajada bosim qattiqligidan odamlar hayotdan ham hamma narsadan charchab bo'lgan o'sha guvohlarni hammasi mana shu sababdan ular yana chaqirganida bir og'iz bosim o'tkazib, agar sen oldingi ko'rsatmangni agar tasdiqlamasang, sani oldingi ishlaringni yana ko'tarib tergov berasan hamma qilgan ishlaringga deb mana shunaqa qo'rqitishlar bilan, do'q po'pisalar bilan ulardan yana qarshi ko'rsatmaga qo'l qo'ydirib olgan. Biz vatanga ko'p umidlarimiz bilan kelgan edik, chunki biz bu yerga kelganimizdan keyin asosiysi bolalarimizni o'qitish, ularga yaxshi ta'lim tarbiya berish, mana shu yurtimizga foydasi tegadigan insonlarni tarbiyalash maqsadimiz bor edi. U yerda xo'jayinimni tayyor ish joylari bor edi, avtoservisda ishlar edilar, avtosalonda ishlar edilar. Ana shuning uchun ham bu yerga keldik. Mana xo'jayinim 6 oydan beri ishsiz, moddiy iqtisodiy jihatdan o'ta tang ahvolda bo'lib qolganmiz. Mana 6 oydan beri uy qamog'idalar. Hamma narsadan xo'jayinni cheklab qo'yishgan. Bizani masalan juda ham mana shunaqa bir har tomonlama siquv ostida olib qo'ydida, nima deyishga ham hayronman. To'g'risi biz kiyganimizga juda ham pushaymon bo'ldik. Juda ham pushaymon bo'ldik, chunki bolalarimiz ham tinchgina maktabga o'qib yurganida, Turkiya davlatida xo'jayinim ham tinchgina ishlab yurganidilar. Hozir bu yerga kelganimizdan keyin juda ham ko'p bizaga tashvish tug'ildi. Qanday desam, umuman bir bilmadim. Endi bundan keyingi qanaqa bir o'zgarish bo'lishligiga ham ko'zim yetmayapti, men hayronman, tushunmadim. Chunki bizni viloyatimizda biz viloyatimizga hali prezidentimiz qo'llagan siyosat yetib kelmaganligini guvohi bo'ldim. Biz mana shu prezidentimizni qator o'sha nutqlarini eshitib, o'sha nutqlarga ishonib, umid bilan kelgan edik. Lekin bizni viloyatimizga hali prezidentimizni yurg'izayotgan siyosatlar yetib kelmaganligini guvohi bo'lib turibmiz.